Otilganim yo'q, просто man chaynab yotibsiz-da, gapmi? Nimaga chaynayman? Siz bilan bir soatdan beri turibmiz. Oldingi safar ko'rishganimizda ham shunaqa qiluvdingiz siz. Yo, O'zimni narsamni sotyapman, halol mehnat qilib olgan narsamni sotyapman-da. Ha, hop, Просто o'tgan safar ham man Malikaga olib bor, uni qil, buni qilga vaqtim yo'q. Просто Peshona to'g'ri teringiz bilan ketib olganmisiz? Nima terim bilan olganman? Ha, o'zi mehnat qilganmisiz? Mehnat qilib olganman. Unisi bilan sizni ishingiz bo'lmasin, брат. Telefonni oling. Bo'ldi, halol bo'lsa bo'ldi. Nech pul? Harom bo'lishi ham mumkinmi, брат? Hop, nech pul? Voy. Aytyapman, 250 uzog'i. 300 deyapman, ko'nmayapsiz. Mayli, 50 tushiring. 150 deb tashlayapsiz, 150 вообще -da, брат. Hop, Man Android tushundim. sotayotganim yo'q-ku, 12 Pro, тем более gold цвет i. 11 Pro bu. E, 11 Pro adashib ketdim. Ham nech pul qilib berasiz? E, menga qarang, siz bilan talashib o'tirmaylik-da. Boksyormidingiz? 200 dollar beraman. Birinchidan boksyor emasman, xudo xohlasa. Endi o'tyapman. Ha. Bo'yimga man sizga taklifnomani qilib beraman вообще. Qozog'istonda bo'ladi. Bo'ldi, 200 dollar bo'ladimi? Брат, 200 dollar deb yerga uryapsiz, 250 хотя бы. 250 нормальный. Yo, 200 dollar beraman, menga qarang. Bo'ldi, baraka bo'lsa olib ketaman. Bilan aldingizda, mani Ha, har doim bor. Uraymi?